Assalomu alaykum do'stlar. Biz mana bugun Fransiyaning mashhur shahri Dijon shahridamiz. Mana mashinamizda keldik do'stlar. Fransuzlarning shahriga. Endi esa biz mana u apparatdan do'stlar to'lov qildik. Mana parkovka uchun do'stlar, tepasi quyosh panelidan parkovkaga pulni to'ladik do'stlar. Barcha do'stlar esa hamma to'rtta tomonga tarqaldik, chunki hammaning qiziqishlari boshqa do'stlar. Va bugun sizlar bilan Dijon shahrida birgalikda aylanamiz do'stlar. Qarshingizda ko'rib turgan o'ta qadimiy bino. Cherkov hisoblanadi do'stlar. Yonidagi esa muzey hisoblanadi, Rut muzeyi. Mana qarshingizdagi muzey esa Sant, ya'ni ularni Mikolay deb atalgan bir inson uchun qurilgan. Ajoyib yer do'stlar. Menga yoqqan joyi do'stlar bularni ichkaridagi mana u yeri bo'ldi. Ya'ni bu yerga yozib qo'yishgan. Mana u ajoyib joyi. Ya'ni bu yerda nima uchun menga bu joy yoqdi? Birinchi o'rinda ichadigan suvi sa bo'lar ekan do'stlar. O'ynasa, lekin aroq ichish kuchuklar bilan yurish mumkin emas ekan. Mana bu yerda suv ekan do'stlar. Ajoyib. Gap bo'lishi mumkin emas. Ichsa bo'ladigan do'stlar. Keyin esa u yerda yoqadigan narsalardan biri do'stlar, tennis, stol tennis kortlari borligi. Biz sheriklarimiz bu yerda ekan, ular ham. Mana do'stlar. Ajoyib. Gap bo'lishi mumkin emas. Bu yerda baliqlar bo'lganda undan ham zo'r chiqardi do'stlar. Balki oldin bo'lgandir. Mana bu yerda esa do'stlar, hozir tennis o'ynaymiz. Bu kollegalarim hammasi. Ular ham xuddi menga o'xshab tennis juda yaxshi ko'rishadi. Shu do'stlar. Qani bir ularga ko'rsatib qo'yay, angrenliklar qanday tennis o'ynashini. Hammaga omad. Aloqadamiz do'stlar.